Bugungi kunda bir necha marta aytganmiz, hali hanuz davom etib kelyapti. Ba'zi bir dinimizni noto'g'ri talqin qilish orqali, internet orqali bizga ta'sir qilayotgan yoshlarimizni ongini, e'tiqodini, aqidasini buzib kelayotgan ba'zi bir da'volar hali ham davom etib kelyapti. Iltimos, juda diqqat va e'tiborli bo'laylik. YouTube ko'rsatar ekan deb ko'ravermaylik. Facebook gapirar, yozar ekan deb o'qiyvermaylik. Telegram bot ma'lumotlar kelayotgan deb naushnik qo'yib olib eshitmaylik. Eshitaylik. Biz aniq bilgan, ishongan, bilgan odamlarni eshitaylik. U yerda o'tirib olib xiziz agar boshgirmol taqmasa musulmon emas, unga uylanish mumkin emas degan da'vo bilan chiqsa, nima deysiz? U ro'mol taqmagan, ma, u o'ziga yarasha Alloh buyurgan qilish kerak. Lekin u musulmon emas deyishga kim haqqi bor? Lekin bu da'vo bordi. Kelyapti shu da'vo. Bir musulmon qiz, "Men musulmonman" deyapti. Kalima keltiryapti, shahodat kalimasini keltiryapti. Endi ro'mol yo'q boshida. U musulmon emas. Ular aytyapti shu narsani. Musulmon bo'lmagandan keyin unga uylanish mumkin emas. Mabodo sizni ahli ayolingiz namoz o'qimas ekan, voy namoz o'qigan deb buyursangiz, agar yo'q, men namoz hozir o'qimayman desa, u bilan ajrashishingiz kerak. Ularning da'vosi shu. Kelyapti shu Telegramda. Videosi bor shu YouTube'da. Yozyapti shuni Facebook'da. O'qiyapmiz biz. Ko'ryapmiz, eshityapmiz. Buni soxta salafiylik deydi. Nomlar turlik. Lekin ming afsus, ular biz salaflarning yo'lidamiz deb aytishyapti. Biz ham siz bilan hammamiz salafi yo'lidamiz. Salaf kim o'zi? Payg'ambar alayhisolatu vasallamning ashablari, ashablardan keyin tobiinlar, tobiinlardan keyingi avlod asl salaf hamiz. Imomi Abu Hanifa salaf, Imomi Ahmad ibn Hanbal salaf, Imom Shofiy, Imom Malik rahmatullah salaf, hamma salafi. Salaf avlod hisoblanadi. Keyingilar degani. Lekin ular ularni tafriqa deb biladi. Imom Maturidiy nimamish? Butun dunyoga aqida bobida ustozlik qilib, pirlik qilib, shayxlik qilgan inson, alloma, Imom Ash'ari, Imom Maturidiy eng katta buyuk ikkita maktab asoschilari, ya bular adashgan deyapti. Kimsan? Tirnog'i uchidagi bir ilming yo'q. Musulmon olamini, o'zbeklarni nonni e'zozlagan uchun kofir deyotgan. Qizingiz boshiga ro'mol taqmasa kofira degan, unga uylanish mumkin bo'lmagan degan kishi Imom Maturidiyni xatoga chiqaryapti o'tirib olib. Kimsan? Imom Maturidiyni yozgan kitobini bir satr emas, bitta harfiga ham arzimaysan. Harfini nuqtasiga ham arzimaysan. Bilib olgan shu narsani. Lekin adashgan deyapti. Siz bilan biz urf deb bilgan narsalarni mutlaqo harom mumkin emas bilgan bizga deydigan. Vaholanki Ahmad ibn Hanbal, Imom Shofiy, Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhimlar hammasi urf hukm yurg'izguvchi deganlar. Ya'ni urfimiz aqidamizga teskari zid bo'lmasa, urfimiz bizga shariat hisoblanadi. Bo'lmasa bugungi kunda o'sha dars beryapti o'tirib olib, media imkonlardan foydalanib, internetmidi, boshqamidi, u ham urfimizga kirib qolgan. Kerak emas bo'lsa, kim mana shu yerda turib dars berguncha? Bizi ulamolarimiz nima derkan senga? Kela olmaydi. Bitta xonaga turib olib, o'tirib olib, o'ziga kamerani qaratib, butun dunyoni o'zbek tilida gapirib, dunyodagi o'zbeklarni o'ziga rom qilib o'tiribdi. Azizlar, adashib qolmaylik. Bekordan bekor yurtdosh ulamolarimiz, vafot etib ketgan, hozirda hayot bo'lib yurgan, kitoblar yozib kechalari uxlamasdan ilm qilyaptiki, bizga yetkazyapti shu narsani. Aniq, tiniq yozyapti. Bizga mos, tushunadigan tilimizda yozyapti. O'qiylik shuni. Oddiy masala. Yana bitta oddiy misolni tugataman gapni. Nima mush?
Ota-onangizni qabr tepasiga borib bir kalima Qur'on o'qisangiz mumkin emas. Shirk. Siz otangiz yoki onangiz vafot etib ketgan bo'lsa, farzandingiz vafot etib ketgan bo'lsa, yaqiningiz, birodaringiz vafot etib ketgan bo'lsa, borib bir kalima Qur'on o'qisangiz shirk. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam iqra'u ala mautakum, iqra'u yasin ala mautakum degan ma'noda hadis aytganlar. O'tganlaringizni haqqiga Yosin surasini o'qinglar degan. Juma bilan tabriklash harom, bid'at, bizga to'g'ri kelmaydi deganlar. Azlar ehtiyot bo'laylik bular. Bular ichimizda deyarli, chunki o'zbek tilida gapiryapti. O'tirib ichimizni buzyapti. E'tiqodimizni, aqidamizni buzyapti.